Yu, tez, tez. Aka, qo'lingizga erk bermang. Cho'laq. Men mashhur futbolchi Niklas Jekson o'yindan oldin soch oldirgani kelgandim. Ko'p gapirganim uchun oyog'imni urib sindirdi. Shu yerdaman. Yuvyapman, aka, yuvyapman. Aka, sochiq bormi quritgani? Yo'q sochiq. Ko'chaga chiqib bir ikki marta yurib kelsang, shabadada qurib qoladi, bor yugur. Chop, chop. Ukasan, u Alapuga cho'basmisan? Yo'q, aka, meni tanimadingizmi? Birga o'tirmovdingmi cho'rning delfinda? Yo'q, men uni fontanda baqirgan bolaman. 5 kere 5 25. O'zbekiston o'g'loni. Baqirma, molmisan? Aka, hali ham tanimadingizmi? Qarang. Kecha sensiz yotaman, seni boshdan otaman. Uka, bu testosteron deganda nimani tushunasan? Raqsmi? Bo'l, tushunarli, o'tir. Yashin tezligida o'tir, tezroq chiqarib olasan.